assalomu alaykum bizni kuzatuvchilar bizning kanalimizga obuna bo'lishni unutmang agarda videolarimiz yoqqan bo'lsa layk tugmasini bosing assalomu alaykum qadrli o'quvchilar mana bugun sakkizinchi darsimizni ikkinchi qismiga yetib keldik odatdagidey yangi so'zlar bilan boshlaymiz bu darsimizni ham demak boshladik birinchi yangi so'zimiz ittaga ittaga т degani demak keyinroq yoki sal turib degani keyingi so'zimiz a kreo a kreo ha shunaqami degan paytda ishlatiladi bu ko'proq og'zaki nutqda ishlatiladi keyingi so'zimiz pul pionadaa -pionada, demak noqulay degani sengual sengual kareslarni o'zi seng hani aytishmaydi sengal deyishmaydi senga singual ya'ni hayot degani keyingi so'zimiz kasu kasu qo'shiqchi degani peu peu kinoaktyor agar aktrisa bo'ladigan bo'lsa yo peu bo'ladi yoni no qo'yishimiz kerak yojha degan so'zdagi yoni no qo'yamiz yo peu bo'ladi keyingi so'zimiz drama drama demak bu drama yoki serial degani drama ko'proq bu, bular bu, bu seriallarni serial deyishmaydi drama deyishadi keyingi so'zimiz akka akka ya'ni o'zbek tilidagi boya yoki sal oldin yoki ozgina oldin degan ma'noni bildiradi demak yani, bu so'zlarimizni keyingi slaydlarda ko'rib chiqamiz yangi so'zlar bilan tanishib oldik demak birinchi grammatik qoidamiz fe'lning o'zagiga a yoki oyo qo'shish orqali buni oldin o'tganmiz bu norasmiy uslubda ko'proq ko'chalarda ishxonalarda yoki do'stingiz bilan gaplashgan paytda ishlatilardi lekin bugungi ma'nosi bugungi o'tadigan ma'no o'tadigan ma'noyimizda darsimizda biron narsa qilaylik boraylik uchrashaylik ishlaylik va hokazo ma'nosida ham keladi ushbu qo'shimchamiz demak quyidagi gaplarda ko'rib o'tamiz chamsh mog'oyo demak obedni ya'ni tushlikni birga qilaylik degan ma'nosi ham bor buni yoki tushlikni birga qilamiz desa ham bo'ladi lekin qilaylik degan ma'nosi ham bor demak keyingi gapimizda uri иде tебе aom biz ije degani ije endi degani biz endi uyga ketaylik yoki ketamiz ketaylik bugungi bü darsimiz bo'yicha ketaylik deb tarjima qilaylik shunda aniqroq bo'ladi keyingi haftada uchrashaylik demak tushunarlia demak ayo oyo biror narsa qilaylik degan ma'nosi ham bor ekan demak tushunarli ushbu holatda qachon qanday ajratib olish mumkin yani. ikki kishi o'rtasida birorta gap aytilsa mana chomshim kahi demak abedni tushlikni birga qilaylik ikki kishi o'rtasida bo'lyapti demak biror narsa qilaylik degan uri chibe uri ije тебе biz endi uyga ketaylik demak ko'pchilik ikki kishi yoki uch kishi bir kishi emas mannayo demak keyingi haftada uchrashaylik demak bir kishi bir kishi bilan uchrashmaydiyu bir kishi yana boshqa odam bilan ikki kishi yoki uch kishi o'rtasida gap bo'lyapti bu yerda shuning uchun uchrashaylik boraylik yeylik degan ma'noni beryapti ushbu holatda demak tushunarli bo'ldi degan umiddamiz keyingi slaydimizda cham cham degani e, ilk bor degani o'zbekchasiga ilk bor yoki yani, dastlab fe'lning keyin fe'l qo'llaymiz bu asosan fe'llardan oldin qo'llaniladi o'shandagina masalan birinchi bora uchrashdim yoki birinchi bora koreyaga keldim yoki birinchi bora telefon sotib oldim yoki birinchi bora maktabga bordim va hokazo birinchi yani bora yoki ilk bora degan ma'noni bildiradi demak quyidagi gaplarda ko'rib o'tamiz chonang men koreyaga ilk bora keldim ya'ni birinchi marta kelishim degani demak tushunarli tushunarlidemak pulkogini ilk bora yeb ko'ryapsizmi demak yuz foiz o'zbek tiliga to'g'ridan to'g'ri doğru tushyapti muammosiz tushunib olsanar bo'ladi 우리는 기차에서 처음 만났어요. demak biz poyezd kecha degani poyezd degani edi biz poyezdda ilk bora uchrashganmiz yoki uchrashdik demak tushunarli ushbu holatimizda o'zbek tilida hech qanday muammosiz tushyapti demak ilk bora yoki birinchi marta degan ma'noni bildiryapti keyingi slaydimizda bu ibora bo'lib so'zma so'z tarjima qilsak chaom degani boya o'tdik ilk bora p uchrashyapmiz ilk bora uchrashyapmiz degan ma'noni beryapti so'zma so'z lekin umumiy ibora holatidagi ma'nosi uchrashganimdan xursandman degan demak tushunarli uchrashganimdan xursandman chaom demak uchrashganimdan xursandman men kim ki yongman deyapti yoki meni ki e yong deb atashadi deb tarjima qilsak bo'ladi demak uchrashganimdan xursandman degan ma'noni beryapti uchrashganimdan xursandman bu so'zma so'z haqiqiy uchrashganimdan xursandman degan ibora emas bu assalomu alaykum uchrashganimdan xursandmanyok ko'rishganimdan xursandman demak tushunarli ha demak uchrashganimdan ko'rishganimdan xursandman degan demak aziz o'quvchilar shuning bilan ushbu darsimizni tamomlaymiz sizlarga uyga vazifa ushbu iboralarimizni yangi so'zlar va grammatik kodlarimizni ko'proq takrorlab yodlaysizlar va bular ishtirokida ko'proq gap tuzinglar shunda da yaxshi qoladi qandaydir takliflar bo'lsa yoki biz tarafimizdan xatolikka yo'l qo'yilgan bo'lsa kommentda qoldirishinglar mumkin biz albatta javob beramiz keyingi darslarda ko'rishguncha xayr sog' bo'ling omon bo'ling